Ilohim, ilohim. Ilohim, minnatdor bildiraman hammalaringga. Tanijonlaring sog' bo'lsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Hojara, qachon yengillab oldi keliningiz? Juma kuni, juma kuni. Voy, ilohim, ilohim. Singlim, men buni tug'diraman deb o'zim ding'illab qolibman qo'rib. Ha, sovuqda tashqari. Ha, keyin shunga hozir bir nimani gaplashib qo'yay deb shunga hozir xiyla o'zimga kelib qoluvdim. Tug'ib oldi, Xudoga shukur. Sizlarga ham rahmat, shu dorini chiqarganlarga ham. Ko'rmachani sog', chiroyli pahlavondek 3 kilo 100 tug'di. Malades, malades, zo'r. Oppoq. Ilohim, aytsin. Shu dorilarda ancha gap bor ekan. Endi men ham bari kelinlariga shu sizni nima edi tavsiya qilyapman. Ashtan qilavering bo'pti. Ashtan qilinglar. Mana meni nevaram mana shunaqa qilib tug'ib oldi, Gulasarda shu gapi bilan mana to'rmachali sog' tug'di. Rosayam polvon. Oppoqqina o'zimga o'xshaydi. Zo'r, zo'r, Hojana zo'r. Oyasi ham yaxshimi? Rahmat, shunga rahmat deb qo'yay. Bir kun boraman erigani. Hop, kelaverasiz. Hojana, onasi ham yaxshimi? Chaqaloq. Ona zo'r, ona ham operatsiya qildi-da. Serva bilan tug'dimi? O'zi avval ham shunaqa edi, uni o'lib qolgan edi, aytganman. Ha, virusi borligi uchun, ha? Ha, unda bilmaganmiz. Mana xuddi polvon, oppoq, bunisi boshqacha chiqdi. Ilohim umri bilan bergan bo'lsa, Hojana. Ilohim ko'p qatorida shunga sizlarga minnatdorchilik bildirib qo'yay. Rahmat qizim. Bo'ldi. Taniganlaring sog' bo'ling. Bizga o'xshaganlarni xursand qilib, ko'pini xursand qilib yuraveringlar. Ilohim, aytganingiz kompaniyalaringga rahmat, chiqargan odamlar qo'llari dard ko'rmasin. Bizga o'xshaganlarni bari viruslarini yo'qotib, vaqti soatida ichib tursa, sog'lom bola tug'ar ekan. Ilohim, ana shunaqada vaqtida ichib turish kerak ekanda. Odamzod haqiqatdan o'zi nima qilsa, niyat qilsa, niyati xolis bo'lsa bo'lar ekan. Ixlosda, Hojana, ixlos. Ixlos qildim, men ixlos qildim-da. Rosa ixlos qildingiz, o'zingiz ham ko'rdingiz-u, yaxshi bo'lib qoldingiz. Ha, men oyog'im yaxshi bo'lib ketdi meni ham. Endi o'zim og'rib qoldim-da, shamollab qoldim. Mana yurak qafaslarim, nafas yo'llarim qantirayapman. Kelavering Hojana, o'zimiz tepada fizioterapiyada zo'r qilib qo'yamiz sizni ham. Bo'pti, boraman bo'lmasam. Bo'pti qizim, nafas yo'llarim. Hojana, xo'p, sog' bo'ling. Qoldi nafas yo'llarim, sovuq. So'rab qo'ying, keliningizni Bo'pti, xo'p. qo'ying, Rahmat. joningizni, xo'p. Xo'p, rahmat. Xo'p.